Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Rahmatilla Roblox игрок man. Anaqa ismim, familiyasi. Hozir biz Lucky Block olamiz. Nechun? Ha, anaqa bosilib qolibdi, sekin yuramiz o'shaning uchun. Hozir bosib tez yuguramiz. Bu Lucky Blockda sizlar qanaqa Lucky Block olgansizlar? Mana shuni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Hozir bizada qanaqa brainrotlar bor ekan? Ha, mayli. Biza Lucky Blockni ochamiz. Voy, Migavul bormidi? Ha, yo'q, mayli. Tralalita tralla Los Tralitos. Hozir man pulim ko'p, brainrotlarimni ham keyinroq ko'rsataman. Hozir biza nima bu? Bombardira 1:18 sekund. Вообще 1-2 minutlar. Hozir biz eng oxiriga borib narsalar olishimiz kerak. Man o'ng yoqda Hot Pots ko'ruvdim, золотой даже. U ancha ko'p bergan, manda o'zimda bor edi. 3 million, 3 milliardmi золотой bergan. Hozir tez yugurib olish kerak, qaranglar. Давай. Qanaqa bu? Qani? Yo'q. Bu ham eng zo'ri. Shunaqa ham omad bo'ladimi ana? Man o'sha aytgan Hot Potsimni oldim. Endi yuguramiz. Qaranglar. Oldim, qani man brainrotlarim. Qani mana. Sizlarda ham shunaqa brainrotlar, zo'r brainrot bo'lsa, like ham, подписаться ham bosib qo'yinglar, kommentariyaga yozinglar. Kimda zo'r kolleksiya bor? Menda 3 ta kolleksiya zo'ri. Hozir biz ham rebirth qilishimiz kerak. Rebirth etaji ko'p emas, 3 etaj menimcha. Biza nima bu sehr? Mana bizani zo'r kolleksiya brainrotlarimiz bor 3 ta. Sizlar menga подписаться bo'lsanglar, mana shundan eng zo'rini tanlab berib yuboraman. Qaranglar. Mana, xohlasanglar, no Hot Pots menda bor. Keyin hozir rebirth qilamiz. So'rasanglar, man kirsanglar, ismim, Robloxim ismi Sadu Xalq. O'zim bu boshqa kanalniki, ukamniki. Hozir biza скорость imizni улучшать qilib rebirth qilamiz. Rebirth qilish uchun скорость lar kerak bo'ladi. Ana, yana ozgincha, 49 manimcha. Yo'q, 49 midi? Hozir sekinlashtirib yana bitta qildik, endi rebirth qila olamiz mana. Скорость not qildikmi? Ha, qilamiz. Bo'ldi, yana ozgincha olamiz pulimizga. Yana rebirth qilamiz. Уже sizlarga 34 milliardini beraman. Mani papkamda 5 trilliard bergan bor. O'shani ham berib yuboraman. Faqat uni qo'ygim kelmayapti. Bir xil chiterlar bor Robloxda, man o'g'irlab ketgan bitta narsamni. Даже anaqa yuzmi, Strawberry Elephantim bor.